Polvonlarni ham davraga taklif qilamiz. Yaqinroq kelingizlar. Avvalo assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar, chavandozlar, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Xush kelibsizlar. Mana bugun Qudratilla xonadonida, To'xta bobomizda, Yo'lchi ukamizni xonadonida chiroyli bir to'ylarni guvohi bo'lib turibmiz. Albatta, yana bir bor shu to'ylar bilan, yaxshi kunlar bilan To'xta bobo, Yo'lchijon tabriklaymiz. Keling, shu to'ylaringiz davomli bo'lsin. Yana chiroyli chiroyli to'ylar qiling. Yo'lchijon, kasb-koringizga baraka bersin. Nasib qilsa nevaramiz shu bobolaridek, otalaridek elda xizmatini qiladigan bir ajoyib, sizlar hammamiz faxrlanadigan bir yaxshi inson bo'lsin. Ishingizga omad. Mana bugun Yo'lchijon, To'xta buva yaxshi niyat bilan to'ydan keyin bir chiroyli o'yin ko'rsatamiz deb mana ko'pkari, uloq ko'pkarini beryapti. Avvalo hammangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Keling, shu ko'pkari boshlanyapti, shu boshlangan ko'pkari chiroyli bo'lib o'tsin. Hammaga omad. Elimiz tinch bo'lsin, ilohi amin. Yurt tinch bo'lsin. To'xta buva, to'ylarimiz davomli bo'lsin. Nasib bo'lsa shu to'y bola ham katta yigitlar bo'lsin. Shu uylanish to'ylarida ham Alloh nasib qilsin, bir ko'pkari berasiz. Omadini bersin. Chavog'onlarga omad. Hammangiz bir chiroyli o'yin ko'rsatadi degan umiddamiz. Hammangizga mana shunday chiroyli chiroyli to'ylar ham. Avvalo Dilshodjon, sizga ham omad. Charchamang. Bugun sizga ishonib topshiramiz. Chiroyli olib borasiz. Mana pastda Azamatjon, sizga ham omad. Siz ham chiroyli mana bir haqiqiy o'yin bo'lsin, bir tomosha qilaylik. Haqiqiy o'yin qilib bir chiroyli xalta oldidan o'taylik deb mana To'xta va ancha Yor bo'lsin, yaxshigina haq chiroyli o'yin qilib o'tkazingizlar. Mana shu hammani shunday to'y qilib, nasib bo'lsa ko'pkari beringizlar. Bo'ldi. Mana telefonda aytib yuboring. Elbekni oldiga bordik. Elbekda telefon yo'q. Otbozlar bitta zotimiz shu o'zimiz palonlar chaqirib zotini beramiz, kelaverasizlar. Qurbon tog'a, yaltani olib kel. Ahror, Ahror, zotingizni olib keting. Ahror, Ziyadullaboy, Oybek, otni olib keling, zotini ol. Haydar Bahodir aka, ustoz, tampani olib keling, tampani. Yo'lchi? Qahhor Tobit, sherini olib keling. Ularga. Sheri Power, Beryaptimi? zotingizni ol. Ural aka Boynazarov, zotingizni olib keting. Berilmayman degda. Menga. Shamol Arziy Burolboy, Shamol, zotingizni olib keting, kel. Ishtemir Kamazchi, Ishtemir bu yo'lchi, kel, zotingni ol. Zotingni olib ket. Bahri Qashqa, Samad domla, kel, zotingizni ol. Ey, Temir polvon, Davud mahallani polvon, Temir polvon, bu yoqqa kel. Temir, bu yoqqa kel. O'zi bitta polvonimiz bor Davud mahallada. Shering zotim, Bozor polvon, qo'lingizni ochib ket. Zafar, beringizlar. Olingizlar. Elbek, kel, zotingni olib ket, Elbek. Yaltani olib ket. Temir zotini beringizlar. Temir, Temir. Juma, temirga bir pul, yana pul ber. Temirga ber. Jonibek. Jonibek polvon, bu yoqqa keling, zotingizdan. Elbek, zotini Borolmayman. Yo'q. Sherini ber. Kim qoldi yana otlarda? Sherini aytdim. Sheri Power. Zotingizdan. Bor edik shu yerda vaqtda. Aytdim. Bahodir ustoz, Tampa. Tampa olib kel vaqt. Farhad aka, Ishonqul Farhad aka, Kobrani olib kel. Jonibek kel. Jonibek. Ay, bu zotingizdan. Jonibek kel. Yo'lchi tog'a. Yo'lchi tog'a. Bir to'p olib kelinglar. Keyin O'rmon, Kattatal O'rmon. Takani olinglar. Kattatal O'rmon, Yodgorni olib keling. O'rmon. Berdik. Berdik. Katta bering. Konorni musulmon Davuddan Konor zotini bering. O'rmonni otini olib kelingizlar. Kapital o'rmon. Yodgordi. Traktor kelib takani olib ketay, traktor. Keling bu yoqqa. Keling mashina oldiga. Avvalambor xush kelibsiz aziz mehmonlar. Bugun mana To'xtabo'ni to'yida, xonadonda katta to'y, tantana mana Yo'lchijonni o'g'illarini bir sunnat qilib To'xtaboy yilda oldidan o'taydi bir dasturxon yozib, bugun mana chiroyli to'y berdi. Bugun mana ko'pkarsi boshlanyapti. Palvonjonlar, chiroyli o'ynab, chiroyli kulib ketingizlar. Zot ko'p. Bir-biringiz bilan qarab chopingizlar. Birinchi 10 ta zot qo'lga bo'ladi deyapti. Bilak ipingni yechib, hammang qo'lingni chopasan 10 zot. 10 ta takani otratini olib keladi, keyin aytamiz zotni. Ungacha hammang qo'ling bilak ipingni yechib tayyor tur. Turadi haydang. Kichkina takani bersin. 10 ta chiroyli qo'lga chopinglar, undan keyin bilak ipga kechgacha. Uyga ipingni yig'ishtirasan. Bilak ipingni 10 zotdan ruxsat beraman. Yakka bo'lasan. 43 kilo takani og'irligi. Haydang, o'ng tomonga qarab, chap tomonga qarab haydang. Chapga qarab haydang. Traktorga mahkam o'tiringlar, traktorga o'tiringlar. Tushirib traktorni orqaga haydab qo'y. Tushirda talab qo'y takani orqaga. Traktorni orqaga haydab qo'y, orqaga tushirgandan keyin. Azamat qara, bayroq ko'tar. Azamat otman ya. Traktorni orqaga haydab qo'y, tushir takani, ey. Orqaga haydang traktorni, haydang orqaga bu traktor bu. Haydang orqaga haydab qo'y. Haydang. Hayda haydab qo'y. Bo'ldimi? To'q, orqaga haydasi, arqaga haydab qo'y traktorni. Azamat otman. Otman bu. Ha, tushirib qo'y takani, berma birovga, og'ayni. Buni voqea qilib ikkita narsa bo'ldi. Olib ket traktor bor edi yig'ib. Berma degandan keyin berma. Tashla. Tashla. Hayda bostir shunga. Bostir. Bostir hayda aytaman. Bostir. Nomidan $100 bir kurpasi bor. Yakka qilib ayirib olasan. To'xtabosin nomidan $100 bir kurpasi bor. Hayallaysan, nima bo'ldi? To'rg'a zot tursin. Yerdami? Halallaysan. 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 Qara bayroqchi. Ko'rmay qoldi, qara endi sen. San. Halallaysan. Takani yig'ma traktor, takani yig'ma. Hozirgi zotda To'xtabo'g'ozning nomidan tayinlangan $100 bir kurpani. Ishtirdan Nurka polvon ot kimniki? Misha bola taysimi bilan To'xtabo'g'ozning nomidan tayinlangan $100 bir kurpani ayirdi. Men zotingda bo'lay. Mana. Takani yig'ishtirib olib, sen qarab taylatga ko'tarib beraveradi taka uni. Yerdami? Hayda polvon. Sog'ra urinma, ey, takani tashlab qo'y. Yerdami? Qara Azamat. O'jala qilma, yerdami? Hayda. Hayda. Qo'chqorov Samad domlaning nomidan bir sarka, bir chopon 100 ming puli bor. Bir sarka, bir chopon 100 ming puli bor. Yakka qilasan, yangi nurkada yakka qilasan. Halallaysan. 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 Azamat qara, changi ko'rinmay qolyapti. Ey, mashina suv sepib turinglar, ey, bu yoqqa ham. Bitta joyga ko'l qilib sepinglar. Traktorga bitta o'da bor, yo'qmi? Halallaysan. Qara Azamat endi. Qara. Halallaysan. Halallaysan. Tamam, bo'ldi, tayla sovrin. Ko'rdim shu polvonni, halol, yoqdi. Qizil shapka yoqdi. Bir salka, bir chopon, 100 ming so'm pulni Qiziltepadan Erolixon Eshonbuva ot kimniki? Mirg'ol buvani xurmasi bilan kel yoqdi. Boyqovul buvani xurmasi bilan kel polvon yoqdi. Yoqdi. Ko'charib, ha. Ko'charib Samad domla. Ko'charib Samad domlaning nomidan bir salka, bir chopon, 100 ming pul. Bang. Oh, okey. Kiradi. Takani pastga indiray. Katta takani otib qo'yma, tashlamanglar lekin, ey, katta taka. Hayda, buvasizlar armonda qolmay aytaveraman. Azamat bor. Hayda, hayda. Egilmay tur. Egilmay tur, bostir, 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 hayda. Tashlab qo'y, og'ayni, tashlab qo'y. Pastga indir, pastga indir, zot beramiz senga, pastga. Pastga indir. Pastga indiringlar. Hayda. Hayda. Hayda zotni aytaman. Hayda polvon. Hayda. Yig'ib o'tiradi, takani eshitib qo'ydim. Qoq bilagi bilganman. Hayda to'yxonadan bir uloq, bir kurpa, bir chopon, 200 ming, bir gilami bor. Bir uloq, bir kurpa, bir chopon, 200 ming, to'yxona nomidan ham bir gilam. Halalla yarasan. To'rt tomoning qilma, to'rt tomonga bilan bugun toqaver. Halallaysan. Traktor beqob kelib takani. O'sha bu king qo'lini ochib keting. Uloqdan yeyim bu. Men chaqirmasam chaqirmaysiz deyishdi. Uloqdan mana. Juvon bering. Mikrofon bilan. Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar. Alloh bersin, Xudo yor bo'lsin, Xudo jilovdor bo'lsin. To'yi davomli bo'lsin, hammani mana shunday to'yga yetkazsin, omonlik yarashga yaraylik. Ha, beka. Halallaysan. Halallaysan, suvni yopmay, suvni, suvni yopma, ochib qo'y suvni. Ochib qo'y suvni qo'llaysan. Halallaysan. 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 Bir otingga. Bir. Bir. Otni bir pastga qarab, bir. Pastga qarab bir bo'l, halol. Halol. Urinma savrimiz. Hozirgi zotda bir uloq, bir kurpa, bir chopon, 200 ming pulni to'yxonadan tayinlangan. Bir gramni Botdi polvon. Ot kimniki? Pastoldan Abdullahm buvani tirik laqabli oti bor edi. Mana zotingda. Botdi ko'z tala bundan keyin. Xayr degandagi xayr. Mana pastga tushirdi Rajab akani. Yuzami? Hayda. Rasulov Oybek ukasining nomidan bir sarka 100 ming puli bor. Bir sarka 100 ming puli bor Rasulov Oybek ukasining nomidan. Halallab olasan. Rasulov Oybek ukasining nomidan bir sarka 100 ming puli bor. Halallaysan. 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 Sovrin. Sovrin urinma. Sovrin. Sovrin, takani pastga indiringlar, sovrin. Otdan yiqilib ketdi, bo'lsa ayrilib ketaydi yigit. Yaxshi. Jaska ke. Nima kallang qiyshaytirasiz, ha? Hozirgi zotni langardan yegan polvonning o'g'li Jaska polvon Oybekning nomidan tayinlangan, ukasi nomidan tayinlangan bir sarka 100 ming pulni yakka ayirdi, ma. Cho'zib tayla, yengagan kallang bundan keyin. Ma. Sanjar boyni taysini bilan tayladi. Ma 100 ming pulni ham, ma, sarkasini ham. Va pulini. Takani pastga indirgan, pastga takani. Oybek ukasining nomidan 100 ming so'm pul bir tuli bor. Yakka yakka qilasan. Aradan chiqarib yuboring hozir. Ro'ziqulov Oybek ukasi nomidan 100 ming so'm puli bir turi bor. Halallab olasan. Taka qoldi joyiga. Halallab olasan. Taka qoldi joyiga, halallaysan. Oybek ana Azamat oldiga o'tib oldi, Azamat. Oldiga o'tib oldiga. Arqadan yurma, ko'rmay qolasan. Bosib kerak. Qo'lni oching ekan, qo'lni oching. Palvon qo'lni oching. Ot bindiyang. Halallaysan. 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 Ro'za qilib Oybek ukasi nomidan 100 ming puli bir tuni bor. Halallaysan. Oybek moshinni oldiga kel Oybek. Zotir, zotir. Halallaysan. Savrin bo'ldi. Urinma savrin, bostirib tur. Tasarrufdan bot palvon ro'za qilib Oybek ukasi nomidan tayinlangan 100 ming pul bir tunda Katta tarafdan Turdiboyni Qorabayir bilan. Turdi akani Qorabayir bilan ayladi. Ayirdi. Ro'za qilib Oybekka, Tuzdilovga. Ro'za qilib Oybekka. Boshingga qarab. Otda. Qarab qo'y gruppangga. Gruppangga qarab qo'y gruppangga. Azalatan loyga bittalan stakan bitta mana tomoshabin tagiga. Ho'kiz aytaman. Va loyga stakanni ho'kiz aytaman. Ot otingni almashtirib, ishongan otingni min. Mana mashinani tortib olsa traktor olib takan taylab. Turib orqaga haydab. Takan taylab traktor orqaga haydab qo'y. Shurda orqaga haydang traktorni. Ana rahmat sizlarga. Orqaga haydab qo'ying, haydab. Hayda traktor orqaga haydab qo'ying. Bo'ldi, ashula tushsin. Hayda ot otingni almashtir, to'y egasi nomidan ho'kiz aytaman og'ayni. Hayda. Traktor hayda. Ol to'yxonadan bir ho'kizi bor. Bir ho'kizi bor. 50 dollar puli bor, bir gilami bor. 50 metr chiqasan, yakkalab. Halallaysan. Bir ho'kizi bor. 50 dollar puli bor. Bir gilami ham bor ustiga. Shoh aydasang yana qo'shaman. Halallaysan. Bir ho'kizi bor. 50 dollar puli bor. Bir gilami bor. Halallaysan. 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 Taka surdoda ketyapti. Halallaysan. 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 Azamat oldiga o't. Azamat oldiga o't. Halallaysan. Halallaysan. Tushgan bo'lsa sovrin qilasan. Tushgan bo'lsa sovrin qilasan. Taka tushgan bo'lsa sovrin. Qani ana kelsin Azamat. Azamat kel, men ko'rmay qoldi taka. Takalab tush. Nima bo'ldi Azamat? Boyka. Ot kimniki? Yartepadan Zafar akani 3 laqabli oti bilan Yartepadan Boyka palvon. To'yxonadan 50 dollar bir gilamda bir ho'kiz ayirdi. Mana Hasanchalik palvon botini bering, mana. Traktor yangi takan ot, yangisini. Bak. Tort, loyga tort, tort pastga tort. Traktordan zo'r ekansan sen o'zing. Hayda, tort. Hayda bostir. Hayda bostir. Azamat qara yelkami? Xolyorov Azamat akasining nomidan 200 ming puli bor. Xolyorov Azamat akasining nomidan 200 ming puli bor. Traktor takan yig'ib kel o'zini. Xolyorov Azamat akasining nomidan 200 ming puli bor. Hey! 200 ming puli bor Xolyorov Azamat akasining nomidan. Hayda! Hayda! Hayda sho'x-sho'x haydama, yurtami? Halallaysan. Namozov Alisher akasining nomidan bir sarka 100 ming puli bor. Olasan. 300 ming so'm bir sarka bo'ldi. Halallab olasan. Halallaysan. Halollaysan, Azamat, qara oldiga urib. Taka qoldi. Halollaysan. Halollaysan. Sovrinni ottirdi, ottirdi sovrin. Bir-biriga qarab chopay polvon. Sovrin, Boyka urib tursin Boyka. Hayda turdimi? Halollaysan. Shu zotni o'zi 300 ming so'm bir sarkasi bor. Halollaysan. Halollaysan, taka yurdami? Ay, shuni ustiga kuchkurukasini nomidan ham 100 ming puli bor. 400 ming so'm bir sarka bo'ldi. Halollayverasan. Halollaysan. To'rt ming so'm bir sarka bo'ldi. Halollayverasan. 400 ming so'm bir uloq bor. Halollaysan. Halollaysan. Taka qoldi joyiga. Mahkamlab jo'nat polvon. Mahkamlab jo'nat. Doston jiyani tog'asi chaqiryapti-ki. Mikrofon bo'ldi. Traktor bo'ldi. Halollaysan. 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 Oldiga o't Azamat, oldiga o'tib bosing. Halollaysan. Azamat oldiga o'tib. Qoldi taka. Halallab olasan. 400 ming so'm bir sarka. Bu uchovi ham yig'ib terib olgan odamlar ekanda. Mahkam aylantiryapti. Ko'targisi kelyapti takani. Halollaysan. Chaqiryapti. Halollaysan. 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 Bo'ldi, to'xta, to'xta. Sovrin. Aka, bir joniga rahmatulloh joniga. Taka yerdan taylab qo'y. Bo'l qara Azamat. Hayda. Taka yerdan qara Azamat. Sen nima qilasan menga? Hayda. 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 400 ming so'm. 400 ming puling'i bor. Halollab olasan. Xo'jayarov Ahmad akasining nomidan 200 ming. Namozov Alisher akasining nomidan bir sarka 100 ming. 300 ming, 400 ming puling'i bor. Halollab olasan. O polvon sizlar yil ko'rsin. O'yin ko'tarib kelma, yiqilib qolib bo'lsang ham. Ke. Ayirib-ayirib ke olasan zotingni. Halollaysan. Aka, iltimos. Taka yerdami Azamat? Ol Alisher akasining nomidan ham 100 ming, 500 ming so'm bir ulog'i bor. Halollab olasan. Halollab olasan. Doston jiyanini ke jo'nataman chaqiryapti. Halollaysan. Halollaysan. Shayx mahkamlab keladi endi. Halollaysan. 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 Ol. Taka yerdami Azamat? Ol shuni muxlisga qo'yapti. Taka yerdami qara, ko'tarilganmi? 500 ming bir ulog'i bor. 500 ming bir ulog'i bor. Qoldi taka. Halollaysan. Halollaysan. Qahar tog'asining nomidan ham 200 mingi bor. 700 ming so'm bir ulog'i bor. Halollab olasan. Halollaysan. Halollaysan. 700 ming so'm bir uloq bo'ldi. Halol borasan. Qahar tomasi bilan 200 ming qo'shildi. Avjira akasidan 100. 700 ming bir uloq bo'ldi. Ko'chkinlar ham 100, 700. Ha? Qo'shaymi? Sen 700 ming puli bor, bir sarkasi bor. Halallaysan. 300 minglik zot bering bu yoqqa. Sarkaz bo'lsa ayirib 300 ming beramiz. Halallaysan. Halallaysan. Olishib shuni ustiga Mirzayev bozor akasini ukasini nomidan ham 100 ming bir toni bor. 800 ming pul, bir ton, bir uloq bor. Yakkalab ayirasan. Halallaysan. 800 ming pul, bir uloq, bir ton bo'ldi og'aynilar. Palvonjon haydarmonda qolma. Kirsavni puli ham chiqdi, ot puli ham chiqdi, chopanni puli ham chiqdi. Hayda. Bo'ri bobur qo'yni ochib ketdi. Halallaysan. 800 ming pul, bir toni, bir ulog'i bor. Halallaysan. 800 ming pul, bir ton, bir ulog'i bor. Halallaysan. Ota bobolardek bo'lsin, ko'pkani yaxshi o'ssin. Hojivon 100 ming bir ulog'ini bering, chaqirib. Halallaysan. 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 Maktablab halallaysan. Halallaysan. Ana qarsaydur halol bu. Ana kelyapti. Halol. Pakani pastga indirib turib, palvon bu yoqqa kel. 100 ming qo'shib bering. Aka. Tushundingizmi? Pasarabdan Botdi polvon, Damin buvoni Chingiz laqabli oti bilan. Irgash buvoni. Ana shu ot bizda 22 ni balasi bo'ladi, 2005 qilini. 22 otni balasi mana shu. Chingiz. Ana shu ham 20 ga kirdi mana shu. 21 ga kiribdi mana Chingiz. 22 ni balasi bo'ladi. Mana tamg'asi bor. Bu yoqqa bir, bu yoqqa bir, mana tamg'asi turibdi mana. 2005 ana shu bizning katta 22 ni balasi. Mana 800 ming pulini, bir tunini, bir ulog'ini bering. Haydang. Palon traktor, ha traktor, traktor. 5 million suyunchisi bor. Kim tovuq e'lon qilib aytsa, 5 million suyunchisi bor ekan. Og'aynilar, yordam qilingizlar. O'zdan keyincha. Bitta ikkita malla, bitta sariq sigir. Traktor orqaga haydab qo'y. Hayda, haydab ket traktor. Tayyorladingmi, hayda. Palon hali qilmay tur. Tashladingmi, hayda. Ko'char Temur bobo o'g'illari Jasur va Juma boylardan nomidan 400 ming pul, bir tuni bor. Hayda traktor, haydab ket. Traktor hayda, jasga qara, azamat. Traktor hayda, traktor. Traktor haydab ket. Hayda, Juma bobo o'g'illaridan Ko'char Temur bobo o'g'illari Jasur va Juma boylardan nomidan 400 ming pul, bir tuni bor. Halallab olasan. 400 ming puli bor, bir tuni bor. Halallaysan. Traktor bittani yig'ma. Halallaysan. Ey Shopir bu yoqqa birang, mana bir kunlatdanang ey. Halallaysan. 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 Halal. Otangga rahmat. Kel shohi. Azamat halalmi o'zisi? Bo'ldi. Shohi palvon. Ot kimniki? Rustam Gayni Rimma laqabli oti bilan 400 ming pul bir tunda. berdi. Otangga rahmat. 2 ayrim olyapti mana shu yerda. Oling. Ay, tarozi ham bor, junda ham bor mana. Pulda ham bor, mana chekingda. Bosh taroshiga bosh Azamat taka yurgasin nomidan bir sarka bir tun 100 ming puli bor. Halallab olasan. Halallab olasan. Buxor qahramon. Buxor qahramon akasining nomidan bir sarka bir tun 100 ming puli bor. Halallaysan. Og'ir qo'shing. Qizlarnikini qo'shing. Bor, turibdi. Odinadan Xolyarov Shukur domillani molini kim adresini aytsa 5 million suyunchisi bor. Bitta sariq sigir, ikkita sariq tana. Halallaysan. Halallaysan. Qara, qara Azamat oldiga o't. Halallaysan. Halallaysan Azamat oldiga o't, qoqib ketding sen. Halallaysan. Halallaysan oldiga o't. Buxor qahramon akasi nomidan 400 ming bir toni bor, halallaysan. Bir tuni bor, qahramon akasi nomidan halallaysan. Taka joyiga turibdi, halallab olasan. Bir ulog'i ham bor, bir tuni ham bor, 100 ming ham bor. Bir sarka, bir tun 100 ming puli bor. Halallaysan. Halallaysan. Qara Azamat qara. Oldiga o't. Halallaysan. Azamat oldiga o't sen. Halallaysan. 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 Azamat qara sen, ko'rinmay qol changaging. Aka yerda. Halallaysan. Halallaysan. Taka Surdovla. Halallaysan. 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 Qoldi taka. Yo'q, biz halallab olgan yo'q ham. Oyog'ini tirab olibdi mana turib. Arqadan tirab turibdi, aytgan oyog'ini tarvuzga. Bir zotdan keyin moshin aytaman og'aylar. Ot otingni almashtirib, shangan otingni min. Bir zotdan keyin moshin aytaman. Ot otingni almashtirib kutib turaman. Halallaysan. Buxor qahramon akani nomidan bir sarka bir ton 100 ming puli bor. Qaysi mashinaga suv bor? Yo'lchi bu yerga bir ko'rlatib, mashinaga olib taraymiz. Yo'lchi. Bitta mashinadagini olsang, ularga bir so'z gullasin, mana mashina aytamiz. Mikrofon to'g'risiga olib kelsan, bir mashina suvni haydanglar, kimga suv bo'lsa. Haydanglar shopir bu yoqqa haydanglar. Halallaysan. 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 Halal. Mana shu. Sovrin takasi urinma. Azamat nima bo'ldi? Azamat halalmi? Shahi polvon Buxor qahramon akasi nomidan bir sarka bir ton 100 ming puldi. To'lqin Kamazni Komrani olgani bilan ayirdi. Ma, yotingda. Mana, o'tdi. Traktor takani indir pastga, unaga loyga indir. Bu takani uyushtirib olgan. Bir zotdan keyin Farhod Bojasi nomini aytaman. Farhod Bojasi nomini. Hayda. Hayda 100 ming puli bor. Farhod Bojasi nomidan 100 ming puli bor. Bir sarkasidan To'nni berib. Bor bir to'ni bor. Nomidan bir to'n, bir sarka 100 ming puli bor. Halallab olasan. Turadi yig'ib ol takani. Halallaysan. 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 Bo'ldi halalki. Jiyronchalik kim bo'lsa bilmayman, kelyapti. Hozirgi zotda 100 ming pul, bir sarka, bir to'nda Ishton polvon, ot kimniki? Shahsabzdan Jamshidni Qanot laqabli oti bilan ayirdi. Bo'ldi mana, oh, zotingda. Takani olib kelib qo'y. Ya salaydi yana ozgina. Tushir. Tushir bo'ldi, tushirdi orqaga hayda, tushir. Tushir, ot xalaqit qilmay. Orqaga haydang, orqaga haydang. Nima? Orqaga haydang, orqaga, orqaga. Azamat bo'ldimi? Hayda. Hayda. Pakan tashlab qo'y. Pakan tashlab qo'y. Haydab ket. Sovrin taka. Taka sovrin tashlab qo'y. Taka sovrin, ey, uyalmaysanmi palvon ey? Uyalmaysanmi? Tana takani. Hayda, 50 ming puli bor. Ol 30 ming so'mi bor. Ol 20 ming so'mi bor. Ol 10 mingi bor. Hayda 10 ming so'mi bor. Hayda 10 mingi bor. Hayda. Yurgan Azamat aka, hayda. 86-yil bolalar nomidan. 86-yil bolalar nomidan bir avtomobili bor. Halallab olasan. 86-yil bolalar nomidan bir avtomobil. Ustiga bir voucher, 2 chopon, bir kurpa, 2ta servis, 2ta soati bor. Voucher aytdim. Jo'ra oshnasining nomidan 200 ming bor ustiga. Halallab olasan. Halallaysan. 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 Azamat hayda oldiga o't. Halallaysan. Qara, kimga ketdi qara, ko'rinmay qoldi qara. Sovrin taka. Taka sovrin. Hayda solib boyka. Hayda. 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 Voy. Ikkita servis, ikkita soati bor. Halallab olasan. Halallaysan. Halallaysan. Ayırdım. Boğat marketdan 200 ming. Halallaysan. Sportni zot bo'ldi, mana shu odam yechamiz buni hozir. Halallaysan. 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 Bog'ot marketdan bir voucher, 2 chopon, 2 kurpa, 2ta servis, 2ta soati bor. Jo'ra oshnasi nomidan 200 ming puli bor. Halallaysan. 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 Halollaysan. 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 Halol. Kerakli. Hasanatdan botdi polvon. Ot Pastaldan Abdalbon do'stim laqabini ayirib oti bilan mana voucher, 2 chopon, 2 kurtka, 2 soat, servis, 2 200 ming pul. Mana akadan olasizlar, mana shu yerga mana. Ma, chekingda botdi. Ma, chekto. Chekto. Traktor hayda pastga indir, bitta suv chipsin. Suvni bir qana, ey Azamat. Nima qilasan? Negativ bo'lib keldir hammaga. Traktorni orqaga haydab qo'y, orqaga hayda traktorda. Traktorni orqaga hayda, orqaga. Takani ustiga haydab qo'y talagandan keyin, ey. Orqaga haydang. Orqaga haydang traktorni. Traktorni orqaga haydang. Hayda, bosdi takan, Azamat qara. Taka yurdami? Ol 50 ming so'mi bor. Ol 100 ming so'm puli bor. Ol 200 ming puli bor. Halollaysan. Ol 200 ming puli bor. Ol 300 ming puli bor. Ol 400 ming puli bor. Ol 500 ming. Ol 1 millioni bor. Ol 86-yil bolalarning nomidan bir mashinasi bor. Halallab olasan. 86-yil sinfdoshlarim nomidan bir avtomobili bor. Halallab olasan. Yakkalab chiqmasang o'g'illar bermaydi, o'zlari qarab turibdi. O'zlari halol desa olasan. Halallaysan. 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 Halalmi? Valloh tanga rahmat. Ishto polvon. Halallaysan bo'ldi mana. Botdi polvon Chingiz bilan Ergash buvani Chingiz bilan Ishtov polvon Chingiz bilan bir avtomobilda ana ayirdi. Halal mana. Ol zotingni. Mana o'tib ayirib ol. Katta Azamat qaradan o'g'il. Ha ko'rmadim deysan sen menga keltirib. Oldiga o'tyapman shuning uchun. Hayda, to'daga hayda katta. Nomdan bir sarka 100 mingi bor. Abdulla Mukasim nomidan ham 100 ming. 200 ming bir sarka. Halollaysan. Halollaysan. 200 ming so'm bir sarkasi bor. Halallaysan. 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 Bo'ldi halol, tashla. Sovrin, kerakdan yashil kimisi. Kitobdan javob polvon. Bir sarka 200 ming pulda ayirdi. Kim zotingda? Ma, chekingda. Traktorga hayda polvon, traktorga. 87 nomini aytaman, armonda qolma. Traktorga hayda, 87-yigitlar nomini aytaman. Polvon ki? Javob polvon bir sarka mana 200 ming pulda ayirdi mana. Qulog'ingda, sarkangda ma. Ma. Ma boshingda olasan qulog'ingni. Traktor hayda. 87-yil vallahi nomini aytaman. Hayda. Hayda. Ol 300 mingi bor. Ol 400 mingi bor. Ol 450 ming puli bor 87-yil yigitlarning nomidan. Halallab olasan. Halallaysan. 87-yil yigitlar nomidan 450 ming puli bor. Halallab olasan. Halallaysan. Halallaysan. Bu takaga hayda, bu taka bekor. Yuqoridagi taka. Pastdak. Savron og'aylar. Azamat, qaysi takaga talading sen o'zi? Shumi, Siroj? Ha, shu edimi? Bo'ldi, bo'ldi. Sovrin. Sovrin urinma. Sovrin. Hozirgi 87-nom bolalar nomida tayinlangan zotni. Bari takani va traktor. Pastdagi takani yig'ib ol. Yalabuloqdan olim polvon, ot kimniki? Yalabuloqdan Ro'zimurod akani Burlosh laqabli oti bilan aytaylar. Polvonjon bostir mana shu takaga yuqoridagi traktor pastdagi takani yig'ib ol. 100 ming bir tonda kim edi? To'g'danadan Temir polvon, ot kimniki? Toshbolta savdogar Rakita laqabli oti bilan aytadi. Ma og'ay, aladingiz. Bostirmang Azamat, ayt. Yotingdi. Takani yig'ib ol. Kimning nomida? Hayda. Salah kuyovi nomida aytaman, hayda. Halollaysan 50 dollari bor. Salah kuyovi nomidan 50 dollar puli bor. Halollayverasan. Halollaysan. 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 Salah kuyovi nomidan 50 dollar puli bor. Halollayverasan. Halollaysan. Halollaysan. 50 dollar puli bor. Salah kuyovi nomidan. Vaqtiday qilib ayirib olasan. Shahiday qilib ayirasan. Halollaysan, taka qoldi joyida. Halollaysan. Bundan keyin badal ho'kiz aytaman, ot-otingni almashtirib tur. Halollaysan. Salah kuyovi nomidan 50 dollar puli bor. Halollaysan. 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 50 dollar puli bor. Halollaysan. Halollaysan. Salah kuyovi nomidan 50 dollar puli bor. Halollaysan. Sakson oltinchi yil Umidning momalarini nomidan bu zamon ustiga taka yurganmi? Bir tun, bir ko'rpasi bor ustiga. 50 dollar bir tun, bir ko'rpa bo'ldi 86-yil momalarini nomidan. Halallab olasan. 50 dollar Salah kuyovi nomidan. Bir tun, bir ko'rpa momalarini nomidan. Halallab olasan. Halollaysan. Faqat surdovni halollaysan, Azamat oldiga o't. Sen orqaga qolib ketsang ko'rmaysan hozir. Changga o'tganda ko'rmay qolasan hozir. Halollaysan. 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 50 dollar bir ton bir ko'rpasi bor. Halollaysan. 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 Taka qoldi joyiga. Halollaysan. Halollaysan. 50 dollar bir ton bir ko'rpasi bor. Halallaysan, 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 halallaysan. Pastga indirib tala, pastga haydala. Sovrin taka, urinma. Salah qiyomdan talagan $50. 86-mo'milar nomidan aylangan bir kurpa, bir to'ndi. Jonibek polvon ot kimniki edi? Oqqishloqdan Oblabuvan Layla, Laybasi. Laybasi. Ha, shumi? O'zingiz qurbonlaring. Mana sen bir to'ni bilan kurpasi mayda bu to'ni. To'n kurpasi mayda mana. Besh pul oldilar. Taka yerdami? Hayda, dam bo'lsin nomini aytaman. Hayda. Hayda. Hayda, ol $50 bor. Ol $60 bor. Ol $70 bor. Ol $100 puli bor. Damin tog'asining nomidan $100 puli bor. Halallab olasan. $100 puli bor. Yakka yakka qilib kelasan. Halallaysan. $100 puli bor. Halallaysan. Halallaysan. Ur qamchilar otga. Halallaysan. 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 Bo'ldi halal. Sunnatmi? Yatibadan Nazar polvon hozirgi tanlangan dambozi nomidan $100da Oqsuvdan Davlat fermerda jiyroni bilan ayirdi. $100ni bering. Bering $100. Ol. Halaldan bersa hech qilmaydi. Trata takarobku. Baxtiyor raisni oti kelsin, Baxtiyor raisni oti. Hayda. Ho'kiz qilaman, tratib tayyor qo'y, takani bostirib qo'y. Qara azamat, ko'targan bo'lmasin. Hayda tratib haydab ket. Bo'ron pochchasini nomini aytaman. Hayda. Hayda, ol 100 ming so'm puli bor. Bo'ron pochchasining nomidan. 100 ming puli bor. Ol 100 ming puli bor. Ol 200 ming puli bor. Ol 300 ming puli bor. 300 mingni bekor bir badal ho'kizi bor. Halallab olasan. Bo'ron pochchasining nomidan. Bir badal ho'kizi bor, halallab olasan. Traktor quloqni eshittirmang, traktor, ey. Qayting bu yoqqa birovlar, bu ularni. Traktor buni surang. Halallaysan. Bo'ron pochchasidan badal ho'kizi bor 500 ming so'm. Halallaysan. Halallaysan. Keling. To'xta bu. Mana. Irgash bo'ladimi, Baxtiyor bo'ladimi? Dilshod elektrikdagi erkak jiyroniga javob bering. Ey, to'xta bu. Halallaysan. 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 Taka surtovda. Halallaysan. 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 Bo'ldi halal. Otangga rahmat. Mana shu yalta jiyranni bona ko'rdi, turdi. Inson ustida. Nurka polvon. Mana e'lon qilib bering, mana e'lon qilib. Egasi bor, aka bu. E'lon qilib bering mana. Qishloqdan Botirni tilla samani bilan, biyasi bilan ayirdi mana. 500 ming so'm bir badal o'tkazdi. 500 ming pul badal o'tkazdi. 500 ming rong mana. Musulmonov Xurshid ukasi nomidan tayinlangan bir sarka 100 ming so'm pulda Dilshod elektrikni qaysi otingiz? Erkak jiyroni bilan ayirdi mana. Hayda. Murod domillani hisobidan bir halallaysan. Taka yerdami? Ya savrin, savrin og'ay, tashlab qo'y. Savrin, ko'tarma. Qo'y nasib et ke. Pastga indir, pastga indir. Pastga indir. Ke, qo'y nasib et polvon, ke. Ke. Pastga indir takani, pastga indir. 2 sekund sabr qilaysan, sekund. Pastga indir. Pastga indir, pastga. Ya langardan olib polvonni qo'lini oching. Pastga indir, pastga. Bostir. Murod domillani hisobidan Azamat bergan bir sarka 100 ming puli bor. Murod domillani hisobidan bir sarka 100 ming puli bor. Ko'charib Shavkat akadan ham 100 mingi bor. 200 ming puli bor ustiga. Halallab olasan. Halallaysan. Saidqasi nomidan ham 100 ming, 300 ming so'm bir ulag'i bor. Halallab olasan. Takani yig'ma, taka tort yoqqa, tort. Tort yoqqa takani tort. Tort takani tort. Tort, tort yoqqa tort. Tort o'sha yoqqa. O'ldi halol hal kerak ekan. Yo'q tortding. 300 ming so'm bir ulag'i bor. Halallab olasan. Bo'ldi shu. Halallaysan. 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 Mahkamlab tort yegaringga endi. Halallaysan. Azamat oldiga o't. Halallaysan. Azamat o't oldiga o't. Ko'rmay qolasing hozir. Halallaysan. Azamat bor, ko'rinmay qoladi endi, ketdi qarang. Qarang, komil, qidirib qarang. Halallaysan. Azamat bor, qara. Sovrin taka tushgan bo'lsa, kim? Ko'rinmay qolsin. Vali, senmi? Ana, bir qo'llashgandan keyin 300 ming pul bir ulag'ini bering polvonni. Mana buni yigit qani aytgan endi o'zini yomingdan. Mana. Langardan Narzillayev Murodponi qora ko'zi bilan langardan Vali polvon ayirdi. Mana zoting. O. Sana bu uzoqlik. 300 ming pul bir sarka. 300 ming pul bir sarka. Takani yuqoriga o'tkaz. Orqaga haydang aka, orqaga ketang, orqaga haydang. Ola tra, ey, bog'ot bosar, ey. Ola otingda, ey. Tra, loyga hayda, bu yoqqa buring. Loyga hayda, loyga bir nomini aytaman. Azamat qara, tashlab takan. Bu kasb nomidan bir uloq 100 ming puli bor. Bozorov Siroj akasi nomidan 100 ming so'm bir ko'ylagi bor. 200 ming pul bir ko'ylak, bir ulag'i bor. Halallab olasan. Nizom akasi nomidan ham 100 ming puli bor. 300 ming pul bir ko'ylak, bir ulag'i bor. Halallab olasan. Halallaysan. Halallaysan. Bo'ldi, hozir qochaman. Mana bitta zo'r qoldi. Bitta 50 qoldi. Qochaman. Ya, bor, endi bo'ladi navbat. Halallaysan. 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 Halal. Tashla bo'ldi. Rimmo. Kaska ke. Hayda kaska, tez hayda. Rembomi Rustam akaniki? Rustam akani Rembosi bilan Langardan Jaska palvon degan palvon o'g'li. 300 ming so'm bir uloq, bir ko'ylakda ayirdi. Va zotingda ulog'ingda ko'ylakda. Ki Azamat aka takam yaqindir. Va takam tortingda traktorni yig'ib olsin, hayda. Bo'l, indir, mana shu qo'lga aytaman, tort. Kichkina emas bu. Bo'ladi, mana shu qo'lga bo'ladi. Yeshanman, tort, mana shu tort. Tort. Ipingni yech. Polvon ipingni yech. Va Azamat qaraydi, agar iping bo'lsa bermayman o'zim ham. Hech kim bermaydi. 5 ta zot qo'lga ipingni yech. Hurmatingni bil. To'ychi o'rmandil Yunus palvonga qo'yni osib ket. Tort takan taylab qo'y. Bilan ipingni yech polvon. Takan taylab bostir. Hayda katta zot qilaman, armonda qolma. Hayda ipingni yech. Ol Zafar Avaksini nomidan $50 puli bor. Ol $50 puli bor. Ol $60 bor. Ol $70 bor. Shoh desam qo'shaveraman. Halallaysan. Ola $100 puli bor. To'rt tomoning qibla. Samolikini payt qilgani yaxshi. Qo'lingga jo'masan. Azamat oldiga o't endi. Halallaysan. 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 Ipiga qara, ipiga. Halallaysan. Yakka bo'lmasa yo'q. Iping bo'lmasa yo'q, iping bo'lsa. Traktor ularni olib kel. Traktor ularni olib kel bor, o'zi qilyapti. Halallaysan. Halallaysan. Bu sovrin zot og'ayni. Sovrin. Ikkovingdan ham qoldi sovrin. Boshqatdan taylayman, taka-taka sovrin urinma. Azamat. Qayerdan yiqilib, ya bu yana. Hayda. Hayda. Taka yergami qara. Hayda. Ol 100 mingi bor. Ol $50 bor. Ol $60 bor. Ol $100 bor. Yakka qilib chiqasan eganing qoshini ko'raman o'zim. Bu yak qiymatman, qo'sh taqim bu. Halallaysan. Halallaysan. Zafar akasining nomidan $100 puli bor. Halallab olasan. Jiganim nomidan, Zafar jiyan nomidan. Halallaysan. Yakkabog'dan Zafar jiyan nomidan $100 puli bor. Yakka bo'lmasa bermaydi, mana oldimga turibdi o'zi ham. Ko'rib turibdi. Ey Azamat, ipga qara, yangi ham ip bilan tushib qolib ketgan shu yiqilgan ham. Bo'lmasa yoqqa chiqib ketaydi. Traktor takani yig'ib ketib ketdi-ku, traktor bosib ketdi. Halallaysan. Nechta zot bor? Nechta zot? Halallaysan. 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 Iping bor ekan uka, sovrin. Ipi bor ekan, sovrin, ipi bor. Sovrin. Sovrin, ipi bor ekan. Yo'q, sovrin. Tay xudo bo'lsam, yo'q. Halallaysan shu o'zi. $100 puli bor. Ya qayda qo'shamiz qo'lini? Ya bo'lmaydi. Halallaysan. Halallaysan. Uka buzma. $100 bor. Halallaysan. Ip solsang kiming bo'lsa ham bermayman aytib qo'yganim yaxshi. Iping bo'lsa yo'q. Halallaysan. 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 Bozor aka. Halol, halol, ipi yo'q. Sovrin. Kim? Ipi yo'q, bozor Ipi yo'qmi bor? Yo'q aka. Yo'q aka. Mana egar ipi ham yo'q. Ipi ham, ana qo'liga bilan ipi ham yo'q. Azamat. Ey Azamat. Halalmi bu yoqki? Ya men bo'lib so'raganni ko'rdimmi? Aytsin ana. Ko'rinmay qoldim. Azamat. Halalmi shuniki? Kimniki? Obro'nlar Hasan buvani Chinor laqabi oti bilan ot kimniki? Kim edi oting? Ey? Bozor polvon. Zafar bu jiyani nomidan $100 olaylik. Takani indir pastga. Takani indir. Bostir. Bostir, ol 100 mingi bor. Ol 100 ming so'mi bor. Ol 100 ming so'mi bor. Ol 200 ming so'm puli bor. Gashtakchilarning nomidan 500 ming so'm puli bor. Uchxon akani gashtakchilarning nomidan ol 600 ming puli bor. Yakka ayirasan polvon. Qo'lingga ayir, qo'lingga. Uchxon aka. Uchxon akani gashtakchilarning nomidan 600 ming. Halallaysan. 600 ming puli bor. Endi otini birov otini Qagarvoz chiqarib ketdi, yo'qlar. Ikki marta qo'shdi bo'lmadi-ku. Halallaysan. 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 Taka surdovda, qara Azamat. Halallaysan. Ham oshirib ketdimi, yo'qmi? Halallaysan. Uchxon akani gashtakchilar nomidan 600 ming puli bor. Halallab olasan. Halallaysan. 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 Ipiga qara, ipiga. Ipiga qara. Halallaysan. Halallaysan, sovrin taka o'g'ayli, sovrin. Halallaysan. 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 Bo'ldi, tashla, tashla bo'ldi. O'rinma bo'ldi, sovrin. Bostirib turing shunga. Bostirib tur, bostir. Uchxon buvani gashtakchilar nomidan 600 ming puldi. Shohli polvon. Ot kimniki? Shohli? Qarshidan Ali raisni chaqmoq laqabi bilan ot ulaydi, 600 ming puldi. Man zotini ol. Taka yergami? Bak qo'lga oxirgi zot. Hayda. Hayda, ol 100 mingi bor. Bobolar Tolib ukasining nomidan 100 mingi bor. Ol 200 mingi bor. Ol 300 mingi bor. Ol 4. Azamat bo'ldimi? Azamat. Bo'ldi, sovrin urinma. Sovrin urinma. Palvon qosh olib ketdi-da. Bobolar Tolib ukasining nomidan 400 ming pulda. Obro'ndan Bozor polvon. Bozor Obro'ndan Hasan buvon Chinori ikkinchi ayrishyapti. Tashlab qo'y, ey, u yoqqa. Tashlab ekan, ey. Mana bu iling bir pul moshani polvon. Sabr qilib turmaysanmi? Bostir takayindami? Takayindami? Safar Yilbek ukasining nomidan bir sarka 200 ming so'm puli bor. Safar Yilbek ukasining nomidan bir sarka 200 ming puli bor. Murat. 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 Ha orada otiga. Qo'l boshi bor. Ha. Bak gel. Murat. Bitta chekdi. Halollaysan. Sanjar. Zafar. Ha Murat. Qani? Halollaysan. Bo'ldi, to'xtat halol. Bo'ldi halol, otangga rahmat. Jaska polvon. Mana qabroti bilan. Langardan Jaska polvon. Bostirib turamiz takani joyiga. Bir soatdan keyin ho'kiz aytaman, ot otingni almashtir, zo'r otingni minishangni otingni. Bir soatdan keyin ho'kiz aytaman. Saparov Elbek ukasi nomidan tanlangan bir sarka 200 ming puldi. Langardan Jaska polvon. Rustam Gayini Rimbo laqabi bilan ayirdi, ha. Jaska. Otdan berasing, qiraysin. 100 ming puldi komandirlar ayirdi. Bu yoqqa indir, bu yoqqa. Bu yoqqa indir, indir, bu yoqqa indir, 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 indir. Bostir Alisherga hayda. Azamat, bor bostir, bostir, ko'tarma, urinma. Bostir. Bir soatdan keyin ho'kiz aytaman. Katta o'shanga otingmi? Yurganmi taka? Rahim bo'jasin nomidan 300 ming so'm pul. Bir Ramish bo'jasin nomidan 300 ming so'm pul. Bir gilami bor. 300 ming so'm pul, bir gilami bor. Traktor takar olib keldingizmi o'zini? Ha? Ha, mana yerga indirasiz, ho'kiz aytamiz. Traktorga bostirib qo'yib, tushiring loyga, kirib qo'ying, loyga tushiring. Traktor orqaga deb qo'ying, takani so'qib qo'ying. Kamolxon Eshonboyga qo'lingizni ochib ketay. Halollaysan. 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 Bo'ldi halol. Kerakqa. Kirgani sita. Sheri. Ha, shu loyga talanglar. Ot kim? Kim? Yaktipadan Siroj polvon, ot kimniki? Kalta to'ydan? Kimni sherisi? Qartabni sherri laqabli ayirdi. 300 ming so'm bir gramida berilgan. Ha, gilamni ber, gilamni ya. Gilam. Gilam. 300 ming so'm. Ha, gilam. Boshda traktor orqaga haydab qo'y, traktor orqaga haydang, ey. 9 aytaman. To'dami polvon, armonda qolma. Traktor ketmay turadi. Traktor ketmay tur. Azamat Ergamov aka, traktor hayda. Hayda endi, hayda. Hayda. Ol, to'yxonadan bir ho'kizi 200 ming puli bor. Bir kilomi bor. Halallab olasan. 200 ming pul, bir kilom, bir ho'kizi bor. Yakkalab olasan. Traktor takani olib keyin olsin traktor buni. Buni takani ola traktor. Halallaysan. Halallaysan. Taka qoldi. Halallaysan. Taka qoldi joyiga halallaysan. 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 Taka Sirdaryoda. Halallaysan. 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 Azamat oldiga o't. Halallaysan. Halallaysan. Taka Sirdaryoda ketadi, Azamat oldin ketadi, ko'tar. Halallaysan. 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 Savrin taka, savrin o'ringa. U taka bekor. Bekor, yangi takaga edi. Ko'tarding bayrog'ni, harom, harom deb aytding o'zing. Men harom qildim zotni. Hayda. Hayda. Hozir aytilgan 1-200 ming to'ylardan nomlanadigan bir gilamda kim? Obro'ndan Javoh polvon. Tegirmonquldan Farg'od akan Jalpoq toshi bilan ayirdi. Bak. Razborchik oti bilan. Hayda. Halallaysan. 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 Bo'ldi halal. Qizil qishloqdan rahmatli Abdulla Bo'riyevni, polkovnik Abdulla Bo'riyevni oti bilan, baroni bilan bir sarka 100 ming pulni Ah palvon qamash yatibdi yerda. Mana. Abdulla Bo'riyevni baron laqabi oti. Takani olib kelayotgan Master Jahongir Master Omonov. Bir salka, bir to'n, bir tuguni bor. 200 ming puli bor. Jasad og'asining nomidan 200 ming puli ham bor ustiga. Halallaysan. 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 Traktor takani olib kel o'zini. Halallaysan, traktor takani olib kel o'zini. Halallaysan. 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 Sovrin o'rinda changib qoldi. Nima bo'ldi azamat vaqti? Nomidan bir sarka, bir to'n, bir tugun 200 ming pulni Shohli polvon ot kimniki? Dushanba Ilhomboyni cho'r laqabi oti ular edi mana. Pastroqqa bir taka to'xtasin edi, nima? Birdan ilgayma tursin. Jamshiddan bir sarka 100 ming puli bor. Bir sarka 100 ming puli bor. Halallaysan. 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 Qaynaqlaringiz bir ot olmasin, chopmasin, jiydilaringiz buralam. Halallaysan. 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 Tashla bo'ldi. Bostirib turashiga sovrin, urinma. Bostirashiga. Azamat bir qarab turib ko'tarmasin, bostirib tursin. Bostirib tur. Hozirgi bir sarka 100 ming pulni Yakutadan diğer palvon ot kimniki? Pastalda Nasim akam boychisi bilan edi. Azamat taka yurganmi? Sen nomidan 300 ming so'm pul bir kurpasi bor. 300 ming so'm pul bir kurpasi bor. Ochilib muhtoj bo'lsa 300 ming so'm bir kurpa. Halallaysan. Halallaysan. Azamat. Bo'ldi. Ko'rdingmi? Hayda, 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 taka qoldi joyiga, taka qoldi, hayda. Hayda, botdi qara, hayda. Halallaysan. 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 Ha, bo'ldi halal. Ke. Taka bu yoqqa o'tkaz. 300 ming pul bir kurpa. Hozirgi 300 ming pulni Shahi polvon, ot kimniki? Katta Arabdan Turnakan Qorabayir laqabidi bu. Turnakan Qorabayir ayirdi. Ma 300 ming bu. Ey polvon, yengil taka bo'lsa, men cho'zib tashlam, belingga bemaring bormi? Botini kirishini qarab. Bunday qarasa takani ustida. O'tkazdan aytaman. Tashla takani, tashla yerga. Tashla. Tashla. Hayda traktor. Hayda. Taka yerdami? Ey ishlatma, qara azamatli. 100 ming so'm puli bor. Al 200 ming so'm puli bor. Traktor takanig'i bor. Traktor takanig'i bor. Taka qoldi, ey odam bor, taka qoldi. Al 200 ming puli bor. Al 300 ming so'm puli bor. Al 400 ming so'm puli bor. Al 500 ming so'm puli bor. Al 600 ming puli bor. Al 700 ming puli bor. Al 800 ming so'm puli bor. Odamchilarning nomidan halallab ayrasan. 8 ta moshin 8 tomonga qarab o'tiribdi. Kalta ayrsang yo'q. Halallab ayrasan. Halallaysan. Ketib bo'lmaydi. Ketishga o'zingiz qiymaydi. Traktor takani. Halallaysan 800 ming so'm puli bor. Odamchilar nomidan. 8 ta kamera 8 tomonga qarab o'tiribdi. Qara lekin. Halallaysan. Olishib bo'lsa bitta. Uchovini ham olaver. Nima taka bor. Halallaysan. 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 O'tkirlashdi. Halallaysan. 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 Azamat qara endi, changib ketdi bu yoqqa. Qaysing bo'lsang ham yakka 100 metr chiqasan. Yangi jaskanikiday qilib Rimoday qilib ayirasan. Halallaysan. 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 Ke bo'ldi. Abdi. Kimda? Boyqalvon to'rishi bilan kim edi sen? Qamashdan Abdunazar polvon. Nima tashlab yubording o'zi? Traktorni olib kel, takani olib kel, traktor. Kaltangga yo'qligi aytib qo'yganim yaxshi. Hayda, pastdagi hayda, hayda. Musulmonim sunnat ukasidan aytaman, ochilib jo'rakasidan aytaman, mojasidan hammasini olib qo'shib aytamiz shuni. Hayda, boshda tezlashdi, azamat bersin. Taka yurganmi? Azamat yurganmi taka? Palvon eshitma, eshitmadim dema. Mana vodavozda oyog'im tagiga olib borib taniysan. 10 metr, 20 metr qolsa ham yo'q. Eshitma. Azamat borib turasan u yoqqa. Ol. To'y momasini nomidan 400 ming so'm, bir kurpa, bir gilam. O'g'il momani nomidan bir momo tugun, bir 100 ming so'm pul. Ochib Jo'ra bojasidan 200 ming. Musulmonov sunnat ukasidan ham bir tun 100 ming. Jami bu 400 500 700 800 ming puli bor. Yuqoriga vodavozga olib borasan. Vodavozga haydaysan yuqoriga. Yuqoriga olib bormasang yo'q, bilib qo'y. Yuqoriga otingni jilovlab hayda. Haydaysan 800 ming pul. Bir kurpa, bir gilam, bir mama tuyin. Xullas kalam chek o'qib olasan. O'qilmayapman, esma chiqib qoladi ko'p ham. Yuqoriga haydaysan. Odam qayirib qo'yishdi bo'lmasa. Qo'y, to'g'ri qo'yib olib dugib yuborasan tepadan bor. Vodavozga borasan. Vodavozga yuqoridagiga. Yuqoriga borasan. Yuqoriga borasan. Yuqoriga borasan boyka jilovla otdi. Hayda. Hayda. Boyka hayda. Hayda. Ko'tarib, ko'tarib ko'proq. Alallaysan. Vodavozga borasan, vodavozga ko'rib. Vodavozga borasan og'ayni. 1 metr, 10 metr kam bo'lsa ham yo'q. Aytib qo'yganim yaxshi. Mironni kiyib o'tirma. Azamat aytganini ham qilayman bundan keyin. Men Azamat aytganini ham qildim. 3 ta 4 ta zotni berdim Azamat uchun. Azamat borib tursin bayroq oldiga. O'zi boradi Azamat. Bor. Sen bayroq oldiga qarab tur, moykani oldiga o'zi bora oldingga. Boraversa qoch. Ayangda aytib, qoch, qochsang yerda quvaz edi. Halallaysan. Halallaysan. Ali. Oh. Yuqoriga qaramaysan. Yuqoriga burasan. Doniyor ukasi nomidan 100 ming, 900 ming bo'ldi. Halallaysan. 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 Halal bo'ldi, halal. Ya otangga rahmat. Aytib bo'lsa, o'laydi. Endi bostirib tur. Palvon, hayda, yerga Azamat aka. Taka taylab qo'y, tayla takan, takan tayla palvon. Hayda, hayda bostir. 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 Azamat yerga taka. Pastaki vodavozga borasan. Mahalla yigitlari nomidan 900 ming puli bor. Bir otimizni Ars mehmonxona hukmdor oti bilan Eshitov polvon ayirdi. Hayda, 900 ming bir gilam bor. Pastaki vodavozga borasan. Pastaki vodavozga borasan. Pastaki vodavozga borasan. Pastga bur otingni. Otingni pastga bur. To'nda ursin, to'n bor ekan. Ustida to'ni ham bor bitta. Bir to'n, bir 900 ming pul, bir gilami bor. To'ni bor. Taka qoldi joyiga. Taka qoldi alallaysan. Pastaki vodavozga borasan. Azamat borib tursin, Azamat. Azamat borib vodavozga yana yangtaga boradi. Halallaysan. Halallaysan. Halollaysan. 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 Bekzod aka ko'p qo'lni ochib keting, men sizga Bekzod aka. Keng. Shu aka 50 5 soat choptirgan Messining egasiman Bekzod aka. Halollaysan. Halollaysan. Pastaki vodozga borasan. 900 ming so'm bir to'ri bor. Halollaysan. Pastaki vodozga borasan. Ko'tar qaddingni ko'tarib tova taqimingni. Otni saqlab jo'nat. Otingni saqlab jo'nat. Halollaysan. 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 Mahalla yigitlarim yig'ib topgan buni 900 mingga. Bir bursang borasan, qaysing bo'lsang ham bir bursang chapga bir yetasan. Kuydirmayman lekin o'zingdan tushsa. Qarab tur endi Azanov, Azamat. Halollaysan. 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 Nimaga? Tuyaga qo'shsa bo'lmaymi? Asli tundobki, asli. Halollaysan. Pastga qarab bir. Azamat bayroq ko'tarib turibdi. Pastga qarab bir. Taka qolyapti, Sirdaryoda ketyapti. Bu yerda ham odamimiz bor. Halollaysan. Vodavozga bor, vodavozga bormasang yo'q, vodavozga olib borasan. Yangi ishdan qaytib olib borgan bo'lsa, senlar ham ishdan bor. Ishda polvon. To'ygani aytaman, 2 soatdan keyin ot otingni almashtirib armonda qolma. Endi hayda, endi ot bo'lmasin. Borar endi borar. Pastga ketdi. Pastga ketdi, pastga. Bu yerda ham kerak biz avto. Bo'ldi. Bo'ldimi Azamat? Kim tashladi? Azamat bu yoqqa. Obrovondan Islom polvon. Katta toldan Erkinboyni O'xtoyi bilan mahallani nom talagan 9 million 9 ming puldan ayirdi. Takani qayerga, takani olib bola choponni nima, to'n nima? Azamat. O Azamat, boshqa ot minyapsan, min, bitta ot min. Qiyildami bostir. Bahar kelinni egasini aytaman nomidan. Hayda. Ol, bir qo'chqori bor. 200 ming so'm bir grammi bor. Qo'chqor 3 millionlik gram. Qo'chqor 3 million so'mlik. Qo'chqor katta. 30 kilo go'shti bor. Mazza qilib so'yib yeysan kechqurun. Halallab olasan. Sappar Batuqahor akaning nomidan. Qo'ydan. Bir qo'chqor 200 ming 1 grammi bor. Kerim egasi. Artab halollaysan. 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 Endi qo'shilib kelsam ayb emasman endi nima qilay endi. Bu turmaylik zot bu. Halollaysan. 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 Bitta og'iz, ochilsa shuni oldi bor. Birinchi Halollaysan. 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 85-yil yigitlari nomidan 200 ming pulni kim edi? Kim? Kim? Kim polvon? Quvonch polvon. Quvonch polvon. Halollaysan, qoldimi Qalat aka? Cho'latma mana. Va mana bu yerda. Polvon bo'lib qaytmasin. Halollaysan. Halollaysan. Voy 200 ming ber aka. Halollaysan. Halollaysan. Vatanga rahmat. Mana bu tubayir. Qanday zot beramiz endi? Otni nomida aytilgan bir qo'chqor 200 ming 1 gram pul. Qani, ke, botdi. Langarotadan Rasul buvani chin to'rish bilan ayirdim, ha. O, zoting bu. Qo'chqoringga ham, onangga ham. Buni aytaman. 85-yillar nomidan 200 ming puli bor. Halollab olasan. 200 ming puli bor, halollab olasan. Traktor takanib, pastga indirib turib pulamayapman. Pastga, pastga indiring. Bu takani yig'ib olasiz. To'yiga aytaman mana shundan keyin. Ot otingni almashtir. Aslida inom qizning yoshi. Badovla. Domla. Badovla. Apparatni sotib. Halol. Halol. Kelyapti. Hozirgi aytilgan 85-nomidan aytilgan 200 ming pulni Abdunazar polvon, ot kimniki? Pastolda Majda Maska laqabi oti bilan. Mana 200 ming. Traktor Yildir takani. Nom aytaman. Furqosh Abdurahim aka nomidan. Abdurahimov Baxtiyor aka nomidan Furqat otning egasi kerak. Tashlab qo'y. Sho'rtar. Pastga borasan, vodavozga aytib qo'yganim yaxshi. Pastdagi vodavozga borasan. 500 ming puli bor. Bir tuya kurpasi bor. Yangi telefoni bor. Yangi telefoni bor. Tayla hayda traktor. Traktor hayda. Aytaman hozir navbatga. Traktor ularni olibdi traktor. Ularni unisini olibdi. Ey, qistirgan bo'lmaydi-da, o'g'ani. Hayda. Azamat qanday tren bo'ldi bu? Ko'tarib olib berganmi? Mortaj akaning samani bilan 500 ming pul bir tuya guruhdan yangi telefonda ayirdi. Kim? Yaxtibadan Otamurod polvon, ot kimniki? Pastdan Mattojboni Shamol oti bilan, ma. Traktor takani yig'ib bittasini Azamat, bor to'yiga aytaman shu takagan shunda. Bor. Bir sarka 500 ming puli bor. Yuqoriga vodozga borasan. Traktor takani tez bilan yig'ib. Halollab olasan. Farg'od akasi nomidan bir sarka 500 ming. Yuqoridagi vodavozga borasan, yuqoriga. Traktor hayda ot ekan, traktor hayda ustam. Voy Sayf aka. Ikkita sonim ketadi. Shaqi borayin dedi. Yuqoriga olib borasan. Yuqoriga olib borasan. Otingni jilovlamaydi. Farhodga ishon qilib. Qoldi taka. Yuqoridagi olib borasan. Ovodi vodovozga. Halollaysan, qoldi taka. Yuqoriga olib borasan. Boshingga qaramaydi, vodovozga qarab. Ha. Ayting shuni. Halollaysan. Aka biza tushmayapti. Siroj polvon kel, Siroj polvon. Egam Siroj polvon bu yoqda. Egam Siroj bu yoqda. Halollaysan. Boytayni to'g'irlab qo'yindi. Hayda Osmanlı. Bo'ldi, halollik. Tashla bo'ldi, boyga tashla. Tashla bo'ldi. Halal bo'ldi, tashla. Bo'ldi. Tashla bo'ldi. Bostir, joyiga bostir. Akam nomida tanlangan 500 ming bir uloqdi. Yartibadan Boyka polvon. Oqsuvdan Barin Davlanov Burgut laqabli ot ulaydi. Farhod aka kel. Azamat aka yurganmi? Siroj bek aka yurgan Siroj. Bir badal ho'kizi bor. Pastga olib borasan vodovozga. Pastga vodovozga borasan, men to'yigan aytaman keyin. Farhod aka kel, Farhod aka zotingizni bering. Farhod aka nima olasan? O'ktam doktorni nomidan bir badal ho'kizi bor. Bormi? Nima? Sirojga 200 ming. Ha. Halallaysan. Traktor chekib zotingizni olib keting. Halallaysan. O'ktam doktor nomidan badal ho'kizi bor. Pastga olib borasan vodovozga. Bo'ldimi endi ikki qo'shsa qilaman. Bo'ldimi? Chekchim, bunaqa, taslim bunaqa. Bayroqlar qo'yadi. Halallaysan. Pastga olib borasan, pastga borasan. Yakkalasanga yo'q, shaqi, pastga olib borasan. Uzib aylantirib qo'yaversan. Hayda endi. Bos, pastga qaradi, bos. Pastga qaradi, hayda. Hayda, pastga qaradi, bos. Tashla bo'ldi, tashla bo'ldi. Bo'ldi, tashla. Axir, jilovni ishlab pastga bursang bo'ladi-ku. Mana deganlarimiz nima cheklaydi? Katta toldan Yusuf akani Irka jiyroni bilan 500 ming badal ho'kizni ayirdi. Kim edi sen isming? Isming kim? Ha? Kaltadan Oybek polvon. Og'aynilar. Hamma takani taylab qo'yinglar, takani taylab qo'y. Pastga tushirib qo'y, botdi. Takani tayla. Hamma bir qo'lni ochsin. Mana shu To'xtabo'ning nevaralarim katta yigitlar bo'lsin. Nasib bo'lsa yerga halqa xizmatiga yigitlar bo'lsin. Eng kami hokim bo'lsin. Yaxshi kunlari ko'p bo'lsin, birday to'y berib yotsin. To'xtab borib, oti ham yo'q. Sizlarga mana shuncha haq berib, chakana berib, to'y qilib berdi, otasiga, enasiga ham rahmat. Bolalariga ham kattaga rahmat. Hammani shunday to'yga yetkazsin. Rabbana otina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan azobannar. Marhamat. Takani tashlaysan, men to'yigani aytaman, mashina oboratini aytaman. Takani taylab qo'y. Azamat taylab. Tashla takani, tashla, hayda bostir. Vodavozga borasan, yuqoridagi vodavozga. Yuqoridagi vodavozga borasan. 10 metr qolsa ham bermayman. To'yigani $100 puli, badalot 1 kilomi bor. Xudoyberdi Nodir amakasidan 500 ming badal tanasi bor. Jami bo'lib 1 700 000 pul olasan. Badal to'y, badal tana. 1 kilam. Vodavozga olib borasan, zotingda olasan. Halallab olasan. Traktor. Takalab qo'shmaydi. Azamat qara endi bu yog'iga endi. Halallaysan. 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 Halallaysan, taka qoldi. Yuqoriga qaradi bayda. Yuqoriga qara bayda, yuqoriga, pastga emas. Yuqoriga olib borasan. Bizdan xato kamchilik o'tgan bo'lsa, uzr hammaga. Palvonlarga ishladik hisobni pulini. Yuqoriga qaytarasan, yuqoriga. Yuqoriga qaytarasan, jaska. Rembo, bos gaziga, qamchur. Qo'y yana bir qamchi bor. Yuqoriga qayir, jaska. Ko'tarib ol, ko'tarib ol. Yana bir qayirib ol, aylantirib ol. Bo'ldi, savron urinma, hamma yerga yetsin, amin. Savron urinma bo'ldi. Palvon. Kimniki ot bu? Rimba emas bu. Kimni oti? Ha? Langardan Murod buvani qora ko'zi bilan to'y egada aytilgan 1 700 000 pul 1 gramda edi. Va otangga ham rahmat. Ma, bosh berib bo'ldi. Sizga ham rahmat, bekravonchi bu.